Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli yangi obunachilar. Bugungi obzorimiz biz shundoqqina Andijon shahrining bosh masjidi bo'lgan Devonovoy masjidi ro'parasida ochilgan velosiped va skuter motorollerni sotadigan do'kondan olib boramiz. Xususiyatlari, rasxodi va boshqa barcha ma'lumotlarni pastdagi nomerdan olishingiz mumkin. Bu yerda muddatli to'lovga ham bor. Muddatli to'lovlarni haqida ma'lumotni shularda olasizlar. Kanalimizga obuna bo'linglar, like'lar bosinglar, kommentariyalar yozinglar. Kanalimizga obuna bo'lganlardan xursandmiz.